Assalomu alaykum. Dunyo bo'ylab telekanalda onlayn intervyu tele loyihasining navbatdagi soni ko'rsatuvini biz O'zbekiston Milliy Matbuot markazida tasvirga olayapmiz. Hamkorlik uchun markaz mutasaddilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Assalomu alaykum. 2020-yil 13-oktyabr kuni o'simliklar karantini bo'yicha davlat xizmati faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori qabul qilingan edi. Mavzuyimiz ana shu haqda bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va bugungi mutaxassislar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Toshkent Yuksaroyi o'simliklar karantini chegara maskani mudiri Farruh Turg'unov hamda o'simliklar karantini ilmiy tadqiqot markazi direktori o'rinbosari Ulug'bek Masharipov. Ko'rsatuvga xush kelibsizlar. Birinchi savol, aynan mana shu qarorni qabul qilinishiga nima sabab bo'ldi? Mazkur qaror bilan bizga ko'p topshiriqlar belgilab berildi. Buni asosiy maqsadi oldin o'simliklar karantin ilmiy markazi faoliyat yuritayotgan bo'lsa, bunda bizada respublikada biolaboratoriya markazimiz bitta edi. Avvalambor keyingi o'rinlarda mana mamlakatimizda o'simlik karantin ilmiy markazi va bosqichma-bosqich sohamizni yanada ko'tarilish bo'yicha keng qamrovli bir qaror bo'lib hisoblanadi. Bunga asosan bizda mintaqaviy filiallar ham ochilyapti. Bunda Toshkent Davlat Agrar Universitetining Nukus, Termiz, Samarqand filiallarida va Andijon viloyatining Andijon qishloq xo'jalik agrotexnologiya institutida bizning mintaqaviy o'simlik karantin ilmiy tadqiqot institutlari tashkil topadi. Ana shu mintaqaviy ilmiy tadqiqot markazlari shu avvalgi respublikada mavjud ilmiy markaz bilan tenglashtirilganmi shunda mavqei va shu moddiy texnika bazasi tomonidan? Oldinlari avvalambor bunaqa respublika miqyosida bitta o'simlik karantin ilmiy markazi faoliyat yuritayotgan edi. Bugungi kunda shu mintaqaviy ilmiy tadqiqot markazlarimizda zamonaviy biolaboratoriyalar ish o'rinlari yaratib, yangi ish o'rinlari yaratib, moddiy texnik bazasi yanada kuchaytiriladi. Mintaqaviy ilmiy tadqiqot markazlarini tashkil etishga nima turtki bo'ldi? Nima sabab bo'ldi? Juda o'rinli savol. Mintaqaviy filiallarimizni tashkil topishiga asosan bizning respublika miqyosida karantin mutaxassislarini saviyasini yanada oshirish, ularga yangi zamonaviy bir ish uslublarini o'rgatishda yagona Toshkent Davlat Agrar Universiteti bilan hamkorlikda biz bularni malakalarini yanada oshirayotgan edik. Bunda hozir tashkil bo'lgandan so'ng har bitta hududimizda tashkil bo'lgan ilmiy tadqiqot markazlarimizda bu chambarchas o'zlari faoliyat yuritib boradilar. Inspektorlarimiz bilan birgalikda. Unda 3 yo'nalish bo'yicha fitopatologiya, gerbologiya, entomologiya yo'nalishlari bo'yicha mutaxassislar biriktiriladi mintaqamizda. Shunda ular nafaqat bizni agronom inspektorlarimiz tumanlar bilan qolaversa, dehqon fermer xo'jalik subyektlari bilan birgalikda ham faoliyat yuritib, innovatsion vazirligi bilan bizga ajratilgan shu yangi doktorantura kvotalari ishga tushib, bu yerga doktorantlarimiz o'z faoliyatini yuritadi. Doktorantlarimiz u yerda o'sha mintaqaga moslashgan zararkunandani zarari turlicha bo'ladi. Misol, vodiy vohasini oladigan bo'lsak, Qoraqalpoq Xorazm mintaqasida boshqacha zarar kunandalar boshqacha turda yashash davom ettiradi. Shunda bular o'sha yo'nalish bo'yicha ilmiy tadqiqotlarini ham olib boraveradi. Shu bilan birgalikda bizning agronom inspektor tadbirkor subyektlari bilan ham birgalikda faoliyatini yuritib boradi. Chegara maskani bilan bevosita qanday hamkorlik olib boriladi? Farruh, siz javob bersangiz. Chegara maskanlari bilan. Xo'p, ushbu qarorimizda o'sha chegara maskanlarga ham ko'p e'tibor berilgan. Ularda o'sha chegara maskanlaridagi ish faoliyati, ya'ni fitosanitar nazoratni yuqori daraja olib borish uchun detektor xizmat itlarini ishga qo'yilmoqda. Bu detektor xizmat itlari inspektorlarga ish faoliyatida ishning tez va samarali bo'lishini ta'minlaydi. Rivojlangan davlatlarni tajribalariga qaraydigan bo'lsak, ularda ham xuddi shunday fitosanitar nazorat yo'lga qo'yilgan, ya'ni kuchuklar, ya'ni itlar yordamida
ularning xizmatida turli xil zararli xavfli organizmlarni, kasalliklarni aniqlash yo'lga qo'yilgan. Ularga misol qilib Amerika Qo'shma Shtatlarini, Chili, Janubiy Koreya, Xitoy kabi rivojlangan davlatlarni karantin inspeksiyalarida xuddi shu tartib tizim yo'lga qo'yilgan. Kinologiya sohasi to'g'rimi bu bilan bevosita bog'liq? Qarang, kinologiyada shu itlar xizmatchi itlardan foydalanishda asosan shu qandaydir bir maxsus moddalarni deylik, aniqlashga ular jalb qilinar edi. Ular qanday qilib zarar kunandalarni aniqlashga yordam beradi? Mana shu savol menga qiziq. Bu savolingizga ular aynan nimani aniqlab beradi shunda? Xo'p. U tayyorlangan bu xizmat itlari o'simliklarning o'sha zararli kasalliklari, keyin zararli organizmlar, ularning lichinkalarini aniqlashda katta, ya'ni muhim rol o'ynaydi. Masalan, misol qilib aytishim mumkin, Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtatida olib kirilayotgan karantin ostidagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarida ushbu kuchuklar yordamida, ya'ni sitrus mevalarining rak kasalligi aniqlanganligi o'sha itlar yordamida aniqlangan. Yoki men Gavayi orollarida ham xuddi shu karantin tizimi joriy qilingan va shu itlarning xizmati bilan 500 dan ortiq o'simliklarga zarar yetkazadigan shilliqurt, ya'ni gigant shilliqurt deb nomlangan hasharotni aniqlab, ular joyida bartaraf etilgan. Ajoyib. Demak, buning uchun ham aynan shu itlarni mana shunday xizmatga tayyorlash uchun mutaxassislar kerak bo'ladi. Bizda bunday mutaxassislar mavjudmi yoki chet ellik bir hamkasblarni jalb qildingizmi? Savolingizga men javob bersam bo'ladimi? Bo'ladi. Bunda biz Bojxona qo'mitasi bilan birgalikda hamda bir ichki ishlar vazirligi bilan birgalikda o'zaro muzokaralar olib boryapmiz. Maxsus kuchuklarni, itlarni shu tayyorlash, shu zarar kunanda bir qishloq xo'jalik mahsulotlari bir yo'lovchimizda olib ketayotganda chegarada endi misol unda bor yo'qligini aniqlash uchun maxsus itlarni ular bizaga tayyorlab berishga va'da berishdi, birga muzokaralar olib boryapmiz. Va xuddi mana shunday, ya'ni itlar mavzusidan insonlarga o'tsak, bevosita mutaxassislar masalasi. Adashmasam agar so'nggi chiqarilgan mana shu qarorda mutaxassislarni tayyorlash bilan bog'liq band mavjud va bu mutaxassislar shu kungacha qayerda tayyorlanar edi-ku, endi qamrov doirasi qay darajada kengaymoqda? Rahmat. Bu qamrov kengayib bor. Mana karantin sohasiga juda e'tibor qaratilyapti so'nggi 3 yillikda. To'g'ri aytayapsiz, kadrlarni tayyorlash bevosita biz qishloq xo'jalik xodimi bo'lganimiz uchun Toshkent Davlat Agrar Universiteti va uning hududiy filiallari Nukus, Termiz, Samarqand filiallarida, Andijon qishloq xo'jalik institutlarida tayyorlanib kelayotgandi shu kungacha. 2019-yil boshi 2018-yillarda bitta Toshkent Davlat Agrar Universitetida o'simliklar qishloq xo'jalik mahsulotlari va karantin degan kafedrasi tashkil topgan edi. Faqat karantin mutaxassislarini shu Toshkent Davlat Agrar Universiteti bizga tayyorlab bergan. Bugungi kunda Toshkent Davlat Agrar Universiteti hamkorligida buni hududiy filiallari bilan birgalikda biz har bitta o'sha karantin yo'nalish bo'yicha yo'nalishlarni ochib, mutaxassislarni yetkazib berish bo'yicha qo'shimcha kelishuvlar, muzokaralar olib borilmoqda biz. Aynan qanday yo'nalishda tayyorlanadi mutaxassislar? Endi bizda yo'nalishlar juda ko'p. Misol fitopatolog, entomolog, gerbolog, bakteriolog, barcha turdagi mutaxassislarni bizga tayyorlab beradi. Laboratoriyamizda turli yo'nalish bo'lganligi uchun kimdir kasallik bilan, kimdir zarar kunanda bilan, kimdir begona o'turug'i bilan ishlash uchun bizga turli yo'nalishda turli kadrlarni yetkazib beradilar. Tomoshabinlarimiz orasida yoshlar qatlami juda ko'p, balki bu sohaga qiziquvchilar ham talaygina bo'lishi mumkin. Aynan maktabda o'qish yoki kollejda o'qish jarayonida qaysi fanlarga e'tiborlarini qaratishlarini aytib o'tgan bo'lardingiz? Bizga asosan bu qishloq xo'jaligi bo'lsa, misol o'zini qiziqishiga qarab shu qishloq xo'jalik xodimi bo'laman kelajakda, shu O'zbekiston ravnaqi yo'lida o'zimni fidoyligimni, o'zimni bilim mahoratim bilan kuch g'ayratim bilan ishlayman desa, albatta bu biologiya, o'simliklarni himoya qilish, shunga ko'proq urg'u qaratsa bizni kadrimiz bo'lib yetishiga ishonchim komil. Ya'ni biologiya, kimyo fanlaridan o'qish kerak. Biologiya, kimyo fanlari, o'simliklarni himoya qilish fanlari. Shaxsan meni o'zim juda qiziqaman bu sohamni, yaxshi ko'raman. O'zingiz mutaxassisligingizchi? O'zimni mutaxassisligim hozir yaqin kunlarda qishloq xo'jalik falsafa fanlar doktori PG unvonini olish arafasidaman. O'simliklarni himoya qilish entomolog 06 01 09 sifrasida
ilmiy tadqiqotlarini olib borganman. Yana-da batafsil tushuntirib aytib o'tayaptilar. Umuman olganda qaysi o'simlik sizga ko'proq yoqadi? Umuman olganda o'simliklarni o'ziga bir manzarali bir daraxt bilan bog'laydigan bo'lsam, manzarali daraxtga qarasang, odamzodning kayfiyati yo'q, odamni ham bir daraxtga qarasa bir chiroyli bir yashnab gul berib turgan narsaga qarasa, bag'ri dili ko'proq bir ko'tariladi, ruhiyati tushkunligini ko'tarib oladi o'zini. Men o'ylaymanki, o'simligimiz yomon o'simligimiz o'zi yo'q. Faqat bizdagi mana karantin obyektlari bor. Shu karantin obyektlarini, o'choqlarini yo'qotib olsak, men o'ylaymanki, O'zbekistonimiz yashilligi yanada rivojlanadi. Karantin obyektlari haqida gapirib o'tdingiz. Shu respublikamizda mavjud shu karantin obyektlarini qaysi bir hududda ko'proq shu zarar ko'rgandilar kuzatiladi? Qaysi birida? Endi hozir begona o'tlardan saraydigan bo'lsangiz, Zarbicha, Depicha bizda cho'l zonalarimizda juda ko'p uchraydi. Hozir kunda nalmi yerlarda ham ko'p. Nalmi yerlarda ham juda ko'p uchraydi cho'l zonalarida. Bu begona o'tlardan sanaydigan bo'lsak. Zarar kunandalar bo'yicha biz imkon boricha uni bir hududdan ikkinchi hududga tarqalmasin, yo'qotish bo'yicha biz amaliyotlarni tajribalarimiz o'zimizda kadrlarimiz bilan birgalikda hududlarda shu karantin obyektlarini yo'qotish bo'yicha keng ko'lamli ishlarni amalga oshiramiz. To'g'ri savolim sizga. Mana shu xizmatchi itlarga ehtiyoj tug'ilishidan, to'g'ri shunday bir fikr kelishdan avval qanday bir yo'llar qo'llanilardi shu o'simliklarni shu bizga zararlanmagan holatda olib kirish uchun chegara maskanlaridan? Rahmat. Xo'p, xizmat itlari yo'lga qo'yilmasdan oldin inspektorlarning o'zlari o'sha inspeksiya tomonidan ta'minlangan qo'l mikroskoplar, ya'ni elektron mikroskoplar yordamida o'sha birma-bir vizual, ya'ni birinchi birlamchi ko'riklarni o'tkazilardi mahsulotlar o'sha chegara maskanlarining o'zida. O'zida demak, shunday xonalar bir mavjud, laboratoriyalar mavjud edi. Shunday bor edi. O'sha uskunalar yordamida mahsulotlar, ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotlari tekshirilib, agar mahsulotda qandaydir karantin obyekt yoki kasallik zararlangan bo'lsa, ushbu mahsulot darhol tarqalib ketishini oldini olish maqsadida joyida zararsizlantiriladi dedi. Deylik, biror bir chet davlatga bizdan chiqib ketdi, biror bir mahsulot deylik, ularni standartiga deb aytadigan bo'lsa, to'g'ri kelmadi. Demak, chegaraga yana qaytib keladi. Shunda nima qilish sizlarda nima qilinadi shunda? Deylik, biror bir mahsulot qaytib keldi. Ha, biz yuborgan mahsulot qaytib keldi demoqchisizda. Bunaqa holat juda ham deyarli bizda uchramagan. Sababi biz ko'p davlatlar bilan bizani karantin inspeksiya ham yani xalqaro bo'limi hamkorlikda ish olib boriladi. Ularni, ya'ni importyor davlatning fitosanitar talablariga biz rioya qilamiz. Ya'ni ularni bergan talablari bo'yicha o'sha mahsulotni eksportbord qilib eksportga chiqaramiz. Shu bois hali bunaqa narsa ya'ni demak, kuzatilmagan demoqchisiz. Chegara maskanida kompyuter texnologiyasi orqali tekshiruvlar ham bo'lib o'tadimi? Chegara maskanlarida kompyuter texnologiya, ya'ni bizada hozir mana YFITO.UZ avtomatlashtirilgan tizimi yo'lga qo'yilgan. Shu tizim orqali kelgan mahsulotlarni biz joyida, ya'ni hujjatlarini haqqoniyligini elektron tizim orqali, ya'ni raqamli tizimimiz orqali tekshirib boramiz muntazam. Men nima uchun bunday savol berdim? Yana ham oydinlashtiraman. Masalan, vizual tarzda aniqlanmadi. O'sha o'rgatilgan itlar ham topa olmadi, lekin qandaydir ultrabinafsha nur orqali deymizmi yoki qandaydir maxsus apparat bormi? Shu narsalardan ham o'tgandan keyin yana bir marotaba tekshiruvdan o'tkazish uchun. Bizda shunday narsa yo'lga qo'yilgan, ya'ni fitosanitar xavf darajasiga qarab, ya'ni 3 ga bo'lamiz. Ya'ni yuqori fitosanitar xavfga ega bo'lgan mahsulotlarni biz belgilangan tartibda, ya'ni namunalar olib, uni markaziy karantin laboratoriyasiga yuboramiz. U yerda u maxsus o'sha virus, bakteriya va boshqa kasalliklarga qarshi o'sha tekshiriladi. Yuqori fitosanitar mahsulotlari bu nimalar? Nimalar kiradi bunga? Bu mahsulotlarga asosan ekish materiallari, ya'ni qayta ishlamagan ekish materiallari, ildiz mevalar, piyoz boshlar, baymatlar, shu kabi o'simlik qismlari yuqori xavfga ega mahsulotlar hisoblanadi. Shu bugungi kunga qadar sunnatli shu bizda mana obodonlashtirish, bunyodkorlik ishlari juda ham keng amalga oshirilmoqda, olib borilmoqda. Shu manzarali daraxtlarni shahar markazlariga ekish, xiyobonlarni, ko'chalarni juda bir chiroyli qilib, bir ko'kalamzorlashtirishlarga juda ham katta ahamiyat qaratilmoqda, to'g'rimi? Ana shu manzarali daraxtlarni bilasizmi, bir narsani o'qib qoldim yaqinda ijtimoiy tarmoqda. Nimaga bundan boshladim gapni? Aytishyapti, shu chetdan keladigan shu o'simliklardan ko'ra
ko'ra shu zararli, juda ham bir zararkunlarga boy o'simliklarga nimaga hozir juda ko'p e'tibor qaratish kuzatilyapti? O'zimizda ham yetarli-ku degan fikrlar mavjud. Bunga qanday qaraysizlar? Endi bu to'g'rili savol, to'g'ri. Mana misol shaharimizni obodonlashtirishga ko'p manzarali daraxtlar olib keladi. Buni olib kelish bizni karantin, o'simlik karantini to'g'risidagi qonunga muvofiq 29-moddasiga asosan malakali mutaxassis fitosanitar holatini o'rganish uchun hududni joyiga borib, u yetishtirilayotgan manzarali daraxt bo'ladimi, mevali ko'chat bo'ladimi, urug' bo'ladimi, hammasini fitosanitar holatini o'rganish uchun mutaxassisimiz boradi. Mutaxassisimiz yetishtirilgan pitovnikda fitosanitar holatini ko'rib, unda bir zararli kasallik alomatlari bo'lmasa, toza fitosanitar toza mahsulot bo'lsa, O'zbekiston hududiga olib kirishga ruxsat beriladi. Bunda o'z voshimchalik qilgan tadbirkorlarimiz olib kela olmaydi. Olib kelgan taqdirda ham bizni chegaradan unda fitosanitarning sertifikati bo'lmaydi, chetga O'zbekistonga olib kirish uchun import ruxsatnomasi bo'lmaydi. Shu uchun o'z voshimchalik bilan olib kira olmaydi. Olib kelib ko'p ikki nima natija beradi? Bunda misol bizdagi turi yo'q manzarali daraxtlarni olib kelib, o'zimizda iqlimlashtirib, o'zimizda payvand hosil o'zimizda ko'paytirish maqsadida olib kelinadi. Moslashtirilmoqda. Moslashtirilmoqda, shunaqa. Tasavvur qilamiz. O'simliklar karantinida aniqlanmagan muammosi bor bir o'simlik tashqariga chiqib ketdi. Va unda aytaylik qandaydir kasallik mavjudligi aniqlansa, sizlarga murojaat qilishadimi issiqda olib kelgan odam? Shunday holatlar ham yuz berganmi? Aytaylik, shunday kasalliklar yoki shunday zararkunandalari borki, juda mayda bo'lishi bilan birga bo'y ko'rsatmasligi va kasallik ham keyinchalik chiqib kelishi mumkin-da bunday holat. Tabiiy, u ham tirik organizm o'simligi. O'rinli savol berdiz. Bu olib kelib ekilgan hududimiz, aytaylik Samarqand viloyati yoki Qashqadaryo viloyatida olib kelib o'sha ekilgan manzaralimi, mevali bog'mi 3 yil davomida o'sha biriktirilgan tuman inspektorimizni nazoratida bo'ladi o'sha ekilgan maydon. Unda muntazam ravishda fitosanitar holatini o'rganib, o'sha olib kelib ekkan tadbirkor bilan chambarchas bog'lanib turadi. Har birta tumanimizda 2tadan 4tagacha tumanimizni territoriyasiga, maydoniga qarab joylashtirib 4tagacha mutaxassislarimiz bor. Olib kelib ekdi, bo'ldi, O'zbekistonga kirdi, uni qil degan narsa yo'q. Olib kelib ekkandan keyin ham bizning mutaxassislarimiz muntazam ravishda uni nazorat ushlab turishadi. Xuddi shunday. Demak, bilishimcha u o'simlikni payvandlab kimgadir sotishi, u hududdan chiqarib yuborishi qat'iyan taqiqlanadi. Shunday, xuddi shunday. Endi boya aytib o'tdingiz, hududiy maskanlarga mana ehtiyoj tug'ildi, hududiy maskanlar yo'lga qo'yiladi, faoliyat, to'g'rimi? Aynan qaysi chegaraviy hududlarimizda vaziyat og'irroq bu masalada? Chegaraviy bironta chegaramizda bir vaziyat og'ir vaziyat deb bo'lmaydi. Bo'ladi, bir ish yuzasidan bir noqonuniy bir kirib qoladi, u qo'shni davlatdan olib kirilayotgan yukimizni misol eksportga chiqadigan fitosanitari yo'q yoki bo'lmasa O'zbekistonga olib kirish huquqini beruvchi import karantin ruxsatnomasi yo'qligi tufayli chegaramizga turib qoladi. Endi bir bilasiz, har bir davlatning o'ziga yarasha bir tartibi, ishlash talablari bor. Shunga asosan biz uni misol muammo demaymiz, murojaat qilganda misol chegaramizda bir Farruxjon aytgandek birlamchi ko'rikni o'tkazib, hujjatlarni hammasini rasmiylashtirgandan keyin O'zbekiston hududiga olib kirishga ruxsat beramiz mahsulotni turiga qarab. Endi og'irroq deganda albatta yomonroq, quloqqa chalingan bo'lishi mumkindir. Aslida og'irroq deganda men nazarda tutgan jihat ko'p miqdorda o'simliklar olib kelinadi-yu, biroz texnologik jihatdan imkoniyat ozgina oqsaladi. Mana shuni nazar tutgan edim. Yo'q, unaqa chegaramiz yo'q. Hozir har bir chegaramizga optik tolali internet kabellari ulangan, hamma shart-sharoitlar, misol kuzatuv kameralaridan tortib, har bir agronom inspektorga biriktirilgan joyga kuzatuv kameralaridan tortib, birlamchi ko'rik o'tkazishgacha barcha shart-sharoitlar rahbariyatimiz tomonidan qilib berilgan. Kompyuter jihozlari bo'ladimi? Aytaylik, laboratoriya sharoiti kichkina uskuna bilan hamma narsa shart-sharoitlar hamma chegaralarimizga yetarli. Hattoki hududimiz chegarani olmaylik, hududimiz bir viloyatdan ikkinchi viloyatga o'tadigan chegaramizda ham bizning mutaxassislarimiz faoliyat yuritadi.
Manzara kumandalar haqida gaplashdik. Ko'zimni oldiga shu bir navda, yam yashil bir chiroyli bir yaltirab turgan bir navda kelyapti-da. U nazarimda shunday bir ko'z bir vizual deyiladi, qaraganda u sof, top-toza, lekin foydali hasharotlar ham bo'ladimi shu o'simliklarda? Ular zarar keltirmaydi hech qanday. Ularni bir qishloq xo'jaligiga yoki urug'chilikka hech qanday zarari yo'q. Ana shularga bir tarif var mı? Tuppa doğru. Bu faydalı hasaratlarımız juda ko'p. Mana biz hazır uzumuzda altın ko'z, bırakın, trixogramma, şularını faydalı hasaratlarını uzumuzda bir laboratoriyamızda ko'paytiramiz. Kelgusi mana az açılgan mintaqaviy ilmiy tadqiqot merkezlerimiz bilan bir hamkorlikda ularning ishlarini faoliyatini yuborib mana chet davlatlardan yangi intamafak turlarini olib kelib uzumuzga Demek şu faydalı hasaratlarını ko'paytirish ishlari ham olib boriladi. Bu hasaratlar funksiyasi nimadan iborat? Bu hasarat o'sha zarar kunandani choqib o'ldiradi. Jajji bo'ladimi boshqa bo'ladimi? Jangchilar. Shunaqa, xuddi shunaqa. Farruh, sizning lavozimingizni o'qiyotganimda o'simliklar karantini chegiri Toshkent Yuksaroy degan joyi ko'zim tushdi. Demakki, sizlarning vazifangiz bir hudud yoki bir maskan bilan emas, ko'p tarmoqli xalqaro miqyosda baholanadi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Biz asosan eksportga qaraydigan bo'lsak, bizning ichki hududlarimizdan, ya'ni masalan, qishloq xo'jaligi mahsulot yetishtiriladigan vodiy, voha hududlarimizdan kelgan mahsulotlarni bizni ya'ni bizni o'qichamalarda kelib rasmiylashtiriladi va shu yerning o'zida tekshirilib xalqaro bozorlarga eksport qilinadi. Ya'ni o'qichamalarning o'zidan. 5 ta xodim faoliyat yuritadi. Hozirgi kunga kelib 5 ta xodim o'qichamada ish faoliyat olib boriladi. Har bir xodimning o'ziga yarasha ish olib borish tartiblari mavjud. Ya'ni ularni mahsulot ko'rigi ularni mahsulot ko'rigi va fitosanitar sertifikatlarini rasmiylashtirib berish har bir soha bo'yicha ular yuqori anaqaki malakaga ega bo'lgan inspektorlar hisoblanadi. Tushunishimcha har bitta chegara maskanida 5 tadan xodim biriktiriladi. Yo'q, turli xil chegara maskanlarda masalan bizda aeroport chegara maskanimiz bor. U yerda 30 kishiga nafar 30 kishiga 30 kishi faoliyat yuritadi inspektorlar. Maylimi qo'shimcha qilsam shunga biroz. Bu logistika markazlarini, mana TIF'larni, bojxona xizmatlarini yanada rivojlanib, bunaqa barcha nafaqat karantin, bojxona, standart, boshqa tashkilotlarni ham chambarz bog'liq bitta shu o'kichimi maskanlarda faoliyat olib borayotganlar to'g'risida qisqacha aytsam, bunda tadbirkorlik subyektini yanada qo'llab-quvvatlash birinchi maqsad. Ikkinchi maqsadimiz eksportga chiqayotgan mahsulot qisqa muddatda O'zbekistondan chiqib eksport salohiyatiga to'sqinlik qilayotgan omillarni hammasini olib tashlash bo'ladi. Oldinlari sizga ham menda ham yoshirmaymiz, tadbirkorimiz kelardi. Qo'lida hujjat, bir tashkilot eshigini taqillatib keladi, ikkinchi ishi bitsa ikkinchi tashkilot. Yurishini o'ziga ham vaqt ketardi-da tadbirkorimizni. Oldin 3 kundan biz mana rasmiylashtirib berishimizni muntazam ravishda mana bularni faoliyat qo'yib, tadbirkor keldimi, bir zumda ishi bitadi. Agar fitosanitar holatga javob beradigan mahsulot bo'lsa, qisqa muddatda tadbirkorimizni qo'llab-quvvatlab fitosanitar sertifikat yozib berishadi mutaxassislarimiz. Va bevosita yana tadbirkorlar faoliyatini tilga olib o'tdingiz. So'nggi yillarda qanday bo'layapti bu talab qanchalik oshgan? Olib kirish, ya'ni import va eksport nuqtai nazaridan baholasak. Xo'p, so'nggi yillarimizda eksportning hajmi, ya'ni uning hajmi va geografiyasi ancha kengaydi yanada. Bunga o'sha asosiy sabab o'sha tadbirkorlik subyektlariga yaratib berilgan o'sha yengilliklar, ularni rag'batlantirish va o'sha eskilikda, ya'ni eskirgan zamon talablariga javob bermaydigan byurokratik tizimlarni yo'q qilinganligi tadbirkorlarga o'sha keng yo'l ochdi desak bo'ladi. Qog'oz variantdan hozir bitta misol qilib aytsak, elektron shaklga o'tdikmi? Bu bizni katta yutug'imiz. Eng ko'p oldin hujjat ko'tarib, qog'ozma qog'oz yurardi. Hozir elektron shakl bu ham tadbirkorlarimizni bir qo'llab-quvvatlash, ularning ishini yengil qilishga qaratilgan bir chora-tadbirlar, dasturlar ishlab chiqilgan. Har bir sohada baribir muammo va kamchiliklar bo'ladi. Aynan o'simliklar karantini, davlat inspeksiyasi faoliyatida to'qnash keladigan muammolar bugungi kunda qanday muammolar asosan dolzarb hisoblanadi sizlarda?
Bizde bugünkü günde asosan muammomiz mana ombudsman degan tashkilot bor. Ombudsman tashkilotdan bizning mutaxassislarimiz har 3 oy mobaynida ruxsatnomaga ega bo'lishi kerak. Ombudsman ruxsatnomasiga ega bo'lgan mutaxassisni tadbirkorlik subyektlari dala nazoratlarini olib borishga bular o'sha ega huquqi ega hisoblanadi. Uni har 3 oyga o'tishi Ben öyleyemem doğru, yaxshi albatta. Lekin bir savolları, bizim qishloq xo'jalik mahsulotlari qayerga o'qigan bo'lsa, misol mutaxassisligimiz qishloq xo'jalik bo'lgani uchun bir ba'zi bir savollarga misol qiyinchiliklar tug'dirib turdi. Ya'ni qanday savollar? Deylik. O'ziga yarasha qiyin savollari bor. Misol mutaxassisligimiz bo'yicha o'tsa, u anaqadan Xodimlarimiz ham o'sha agronom inspektorlarimiz ham qiynalmaydi. O'zining sohasini yaxshi biladi demoqchisiz. O'zining sohasini yaxshi biladi. Bu bunaqa ombudsmanning savollari bir qiyin-qiyin savollari bor, hattoki men ham ba'zida javob bera olmay qoladigan savollar. Nega aynan har 3 oyda o'tish kerak? O'zi aslida o'zi nima uchun shunday muddat belgilangan? Uning muddatini endi men to'liq tanishib chiqmaganman avvalambor. Shunga men misol o'zimizni qiyinchilik so'raganingizga o'zimiz tomonidan javob bersam O'sha 3 oyga bir o'tolmadi. Birinchi 3 oyda bir nazorat qilish huquqini beruvchi sertifikatni olib, 3 oy davomida tekshirib boyaki joyda zararli organizm bormi yo'qligini aniqlab, qarshi kurash choralarini, tavsiyalarini bersa o'sha tadbirkorlikka. Keyingi 3 oyga shu faoliyatni olib bora olmasa mutaxassislarimiz, boyaki sertifikati muddati tugab yana qaytadan o'tolmasa, u joyda bilingki, zarar kunanda hasoratlar ko'payishi mumkin. Bu ham eksport salohiyatiga misol jahon bozorlaridagi talabini qondirib bera olmasligini mumkin deb hisoblayman men. Kelib shu yerga oydinlik kiritsak, demoqchisizki, sizlarda ishlaydigan mutaxassis har 3 oyda ombudsman bilan savol-javobdan o'tish kerak. O'tish kerak. Ha, lekin shu vaqt muddat davomida u tadbirkor bilan, biror tadbirkor bilan agar biror shu shartnoma deymizmi yoki biror bir ruxsatnomani rasmiylashtirish uchun muddat o'tib ketadi demoqchi. O'tib ketadi. Aha. O'tib ket men misol savol-javobdan o'tolmasa u maxsus ruxsatnomaga ega emas hisoblanadi. Uni tadbirkorlik o'sha bog' dala nazorati, meva sabzavot tokzorlarini kirib nazoratiga chek qo'yiladi u inspektorimizga. Va boshqa mutaxassis biriktirilmaydi. Natijada u yerda aytmoqchisizki, zararkunandalar ko'payib ketishi ko'payishi mumkin, ehtimoli bor. Ko'payishi mumkin. Chunki mutaxassis ko'rib o'rganmagandan keyin bilaylikki, u joyda bir izdan chiqadi nimadir. Demak, 3 oylik sinov muddati berilgan paytda ruxsatnomani ham olishi maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Endi shu men ombudsman ishi yomon, bizga qiynayapti deb aytmoqchi emasman. Bu o'rinda men aytishim mumkin, shuni 1 yillikdir balkim, 2 yillikdir. Boshlanishiga 6 oyga qilinsa ham beribchi yo'qmi yarim yilga. Shunaqa deb. Sekin-sekin keyin shaxsiy fikrim. Agar bu boshlanishiga 6 oy qilinadigan bo'lsa, shu taqlidda qolib ketish ehtimoli ham bor. Shuning uchun ko'p kattaroq muddatni olavergan ma'qulroq nazarimda. Yangi chiqarilgan qaror ijrosi qanday kechayapti? Shunga ozgina qaytsak. Yangi chiqarilgan qarorimizga muvofiq mana o'simliklar karantini ilmiy tadqiqot markaziga maxsus o'simliklar karantini binolari ajratildi, shu ilmiy tadqiqot binolari ishlar qizg'in ketyapti hozirgi kunda. Yangi shurullar yaratiladi. O'sha hududda mintaqaviy ilmiy tadqiqot markazlarimizga ham o'sha Toshkent davlat agrar universitetining filiallaridan maxsus joylar ochilib, o'sha yerga o'zi ishlar qizg'in ketyapti. O'simliklar karantini juda ham muhim soha. Anrapa, oziq-ovqat xavfsizligi aynan shu soha bilan bevosita chambarchas bog'liq. Aka-ukadek bir-biriga qondosh, jondosh desak ham bo'laveradi. Lekin ko'pchilik bu soha haqida bexabardek-da. Aynan o'simliklar karantini desiz, hayron bo'ladi. Qarasa ham bo'lar ekanmi karantin? Biror narsa taqiqlash, cheklash degan ma'noni bildirgani uchun. Shunday, shunday, to'g'ri o'rinli savol. Keyingi yillarda mana 2018, 2019, 2020 yillarimizga oldingiga nisbatan karantin sohasi yanada ko'p rivojlandi. Buni men aytishim mumkinki, baralla ovoz bilan aytamanki, haqiqatdan ham mana bizga berilayotgan e'tibor, bizga yaratib berilayotgan sharoit uchun yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bunda oldinlari markaziy karantin laboratoriyasi bo'lardi O'zbekiston Respublikasi
usul karantin davlat inspeksiyasini. Bitta yakka yagona laboratoriyasi bo'lardi. Bunda Qoraqalpoqdan, Xorazmdan bir namuna olsa, shu markaziy karantin laboratoriyaga taksi orqali yoki bo'lmasam o'zlari olib kelardi. Bu sohamizda rivojlanayotgani har bir hududimizda o'zlarini laboratoriyalar tashkil topgan. O'zlari misol o'sha yetishtirilayotgan mahsulot bo'ladimi, import mahsulot bo'ladimi, eksportga yo'naltirilayotgan mahsulot bo'ladimi, o'sha laboratoriyalarga kirib bevosita o'sha zarar kunandami, kasallikmi, hasoratlarni aniqlaydi. Bu birinchisi. Ikkinchisi mobil laboratoriyalarimiz bizga berdi laboratoriya. Bu dalani o'ziga borib mobil laboratoriyalarimiz dalani o'zida zarar kunanda kasallikda hududni o'zida borib bir ishchi guruh boradi, hududni o'ziga chiqib o'rganib. Yaxshi, undan namuna olib kelish uchun vaqt sarflanadi. Mushkul yetishtirilgan mahsulotimiz o'zi tayyor, eksportga yo'naltirish kerak. Tadbirkor vaqtini yo'qotadi. Bizni mutaxassislarimiz avtobus bilan borib, barcha asbob-uskunalar bilan ta'minlangan laboratoriyamiz, mobil laboratoriyamiz shunga o'sha joyiga turib, bu zarar kunanda kasallik bor yo'qligini aniqlab beradi. Bu ikkinchisi. O'simliklar klinikasi har bir hududlarimizda tashkil topdi. O'simliklar klinikasida ham feromonli lavushka deysizmi, entomofag deysizmi, kimyoviy preparatlar deysizmi, hammasi mavjud. Misol bevosita dehqon, misol mutaxassisga borib uchrash kerak bo'lsa, o'simliklar klinikasida mutaxassislar ham yetarlicha ishlaydi. Borib o'sha zarar kunandani o'zi bilan olib, yoki bo'lmasam aytaylik kartoshka, pomidor ekdimi, mana bu nima bunaqa holat bo'ldi deb shu klinikaga kelib, shu mutaxassislardan tavsiya olib, misol o'sha preparatlarni olib borib qo'llashi mumkin. Busa qo'lla beradi o'sha o'simliklar klinika mutaxassislari. Biz bilan chambarchas bog'liq. Bizni o'sha ochat buni har bir hududda, har bir tumanda 4-5tadan ochamiz, xudo xolasa. O'simliklar klinika. Endi yutuqlarimiz ko'p. Buni yutuqlarimiz gapirib beraman desa, sizlarni ko'p vaqtlaringizni olaman. Qarorda yaratib berilgan yengilliklardan eng asosiylarini tilga olib o'tsak, endi yengillik nima desa bo'ladi? Aynan soha nuqtai nazaridan ilmiy tadqiqot markaziga yengillik va qulay sharoit yaratib beriladigan jihatlari. Yengilliklar bo'yicha misol boya aytib o'tganimda o'sha hududlarimizda tashkil topayotgan mintaqaviy ilmiy tadqiqot markazlarimizda doktorantulari imin erkin o'zini faoliyatini olib boradi, o'zini bilim saviyasini oshiradi. Bu birinchisi, ikkinchisi hududiy inspeksiya agronom inspektorlari bilan birgalikda bir zarar kunandaga qarshi bir tavsiyanomalar yozishadi, malakalarini oshirishadi. Bu ikkinchisi. Uchinchisi shunday narsa borki, bu o'sha boya aytganimdek bir hudud bilan ikkinchi hududimizni solishtirib, iqlim sharoitini ham solishtirib bo'lmaydi. Iqlim sharoitiga zarar kunanda vodiyga boshqacha joylashadi, boshqacha sharoit moslashib, Qoraqalpoq, Xorazmda boshqacha joylashadi. Bir hududimizdagi mavjud zarar kunandani misol ikkinchi hududimizga moslash mintaqasi bir-biriga umuman o'xshatish mumkin. Shuning uchun ilmiy ishlarini shu joylarda olib boradi. Tadbirkorlarga mana yengilliklar deganinglarga qo'shimcha qilmoqchiman. Tadbirkorlarga yengilliklar, ya'ni hozir men qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksportda bilan yetishtirish bilan shug'ullanadigan tadbirkorlik subyektlariga bizning karantin inspeksiyasi tomonidan inspektorlar biriktiriladigan bo'ldi. Avval bunday jarayon. Bunday avval bu narsa bo'lmagan. Bu qarorda shu narsa belgilab ko'rsatildi. Ya'ni bir inspektor shu tadbirkor bilan eksportgacha bo'lganiga qadar bo'ladigan jarayonda qatnashib, ularga o'sha importyor davlatning fitosanitar talablarini tushuntirib, shu asosda mahsulotini eksportga chiqarishga yordam beradi. Yana bir qulayliklardan, yana ularga yaratilgan qulayliklardan biri bu bog'dan eksportgacha degan tizim, ya'ni Bangkok yo'lga qo'yilmoqda. Ya'ni bu, ya'ni bog'ni o'zidan mahsulot fitosanitar bog'ni o'zida yetishtirilgungacha qadar mahsulotni nazorat qiladi inspektorlar va uni to'g'ridan-to'g'ri eksportga yuborishga tayyorlashadi. Bu ham yana bir aytib o'tish lozim. 9ta ilmiy tadqiqot institutlari bilan birgalikda biz hamkorlikda faoliyat yuritamiz. 9ta ilmiy tadqiqot institutlari bilan o'simliklar karantin ilmiy tadqiqot markazi birgalikda hamkorlik. Ularni doktoranturalari, ularni tajribasi bilan biz tajriba almashib, bu xorijiy ilmiy tadqiqot institutlari O'zbekistondagi ilmiy tadqiqot institutlari.
Xorij bilan ham bevosita aloqalar yo'lga qo'yilganmi? Rejalashtirganmiz xorijiy ilmiy tadqiqot institutlari bilan. Hozirgi kunda misol Rossiyani Vinnikir shtatidagi Rossnadzor degan ilmiy markazi bilan hozirgi kunda faoliyat hamkorlikda olib boradi. Bir nechtalarini sanab o'tishimiz mumkin bunaqa xorijiy mamlakatlar. Ilmiy ishlarning asosiy mavzusi nima bo'lyapti bugungi kunda? Ilmiy ishlarning asosiy mazmuni, ilmiy ishlarning mavzusi bu siz karantin zararkunandalari bo'yicha ko'proq o'rganib, ko'proq olim mutaxassislarni yetishtirish asosiy maqsad. Oxirgi yillarda o'simliklar karantini ro'baro kelayotgan eng og'riqli muammo qaysi? Qaysidir hasharot ko'payib ketdimi yoki kasallikka chalinishlar yuzaga keldimi? Bunaqa og'riqlik yo'q. Hozir bitta shu Gülos pasiyasi deb Koreya, Xitoy davlatlarimizga muzokaralar olib boryapmiz. Yaqin kunda ekspertini yo'lga qo'yamiz. Qovun pasiyasi bo'yicha ham bir muzokaralar olib boryapmiz. Ularni talabi, misol o'sha agronom inspektorlarni hududlarida misol mana laboratoriyamiz yetishmasligi dedim, ilmiy tadqiqotlarni. Ilmiy tadqiqotlaring olib borganing qani ko'rsat menga deydi. Dala daftarlari misol inspektorlarimizda mavjud. Qanday sharoitda bular aniqladi buni deydi. Endi bir qo'shni davlatni o'zini talabini bajarish uchun ularni mutaxassis O'zbekistonga keladi. Bizda yetishtirilgan mahsulotimiz yetishtirilgan jarayondan boshlab to eksport jarayoni tayyorlangancha jarayonni o'rganib chiqadi. Ba'zi shu narsalar bizda hozir qiynab turadi. Yaqinda nasib bo'lsa biz bu muammolarni ham bartaraf qilishga kirishganmiz. Har bir kasb egasi aynan o'zini o'z kasbi nuqtai nazardan o'sha ichkarida deyiladi, bo'ladigan jarayonlarni yaxshiroq biladi. Mana shu o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi xodimlari sifatida yana nimalarga ahamiyat qaratish kerak deb o'ylaysiz? Bizani mutaxassislarimizmi? Avvalambor kasbini sevish kerak. Avvalambor o'ziga kasbiga sadoqat bo'lsa, har bir marraga, har bir cho'qqiga erishamiz. Kuch birlikda deyiladi hamma vaqt. Kuchimizni birga ursak, rahbarimiz Ibrohim Kenjabayev boshchiligida biz sohamizni yanada bundan ko'proq, bundan yuqoriroq cho'qqiga olib chiqishga va'da beramiz. Ulug'bek aka, oxirgi yillarda juda ko'pchilikni qiziqtirayotgan bir savol bor. Oxirgi yillarda bir ari turib paydo bo'lgan. Bu o'zimizning mahalliy sariq aridan katta va qora hattoki qovoq ari bilan tenglashtiriladigan bir ari turi paydo bo'ldi. Va ko'pchilikni qiynayotgan savol qayerdan keldi? U ba'zi birlar aytadi, Xitoydan kirib keldi deydi. Mana mahsulotlarga mevalar bilan qo'shilib yana kimlardir Amerika Qo'shma Shtatlaridan mevalar orqali kirib kelgan deydi. Bu qay darajada rost? Bu mutaxassis sifatida edi sizga birinchi marta shu bugun hozir eshitib turibman. Men hatto buni uchratmadim ham. Eng murojaat qilgan odamni ham bilmadim. Men buni nima uchun so'rayapman ekan? Aynan Toshkent viloyati Chinos tumanida va ko'plab viloyatlarda bu narsa yuz berdi. Aynan ana shunday ariq turi paydo bo'lgan, ari turi paydo bo'lgan va ko'pchilik undan allergik holatga ham chalinmoqda-da. Bu haqda hech qanday ma'lumotimiz yo'q. Hatto o'zim bu hududlar bo'yicha ham xizmat safarida ko'p viloyatlarda bo'lamiz. O'zim yurganda misol ko'rardik, yangi turdagi bir bo'lsa, misol hozir mana allergiya deyapsiz, bu ko'p katta shov-shuvga sabab bo'lardi. Mana hozir axborot ham anaqa ommaviy axborot vositalari juda yaxshi ishlaydi. Hech bo'lmaganda elektron bir anaqalarda ko'rishimiz mumkin, lekin men kuzatmadim shaxsan o'zim. Havodagi o'zgarishlar qay darajada o'rganib boriladi ilmiy tadqiqot markazi tomonidan? Chunki bevosita o'simliklar to'yinadigan asosiy manba bu kislorod, ya'ni ochiq havo. Bu metastansiyalarimiz ish faoliyatini boshlagan metastansiyalarimiz havoni qoshida inspeksiyamizni hududiy inspeksiyalarda ham mana misol Namangan, Qashqadaryo, Surxondaryolarda hozir kengash olib borib, Namanganda o'zi tashkil topdi, Qashqadaryoda ham yaqinda tashkil topadi. O'sha beta stansiyalarimiz shu ob-havoni, namlikni, zararkunandani qaysi bir
turunu hammasini aniqlab berayotgan metastansiyalarimiz tashkil topdi. Yaqinda kunda biz bunu yanada kengaytirish niyatidamiz. Umuman olganda ob-havoni o'simliklarga ta'siri muntazam o'rganib borilmaydi. Yo'q, o'rganib borilmaydi albatta. U o'rganib boradi. Mana shu uchun metastansiyalar tashkil topyapti. Asosan mana shu yo'nalishda faoliyat olib boradi. Qushlar, hasharotlar chegara bilmaydi, to'g'rimi? Mana shu o'simliklar bilan emas. Shu biror bir boshqa yon qo'shni mamlakatlardan ham shunda uchib o'tadigan hasharotlarga qanday kurash olib boriladi? Deylik, ular shu paytgacha bizda aniqlanmagan. Shunday holatlar ham kuzatiladimi? Yo'q, biz asosan qishloq xo'jalik mahsulotlari, o'simliklar bilan ishlaganligimiz uchun o'simliklar qush bilmadik, u zarar yetkazadi. Yo'q, demoqchimanki, yo'q, men so'zni sal gapni boshqa chegara bilmaydi qushlar ham, hasharotlar ham degan ma'noda aytdim. Qushlarning aloqasi yo'q bunga. Demoqchimanki, mana shu aynan o'simliklar bilan emas, hasharotlar. Hasharotlar o'zi shunday bir ko'chib, shamol orqali. Yo'q, bizga unaqa narsa yo'q. Har bir chegaralarimizda bir 90 metr gradusda bir chegaralarimiz oldi qismlari maxsus feromon lavushkalar bilan yangi turdagi zarar kunandalar bilan. Ha, demak shu tomonlar ham nazarda tutilgan. Nazarda tutilib, biz monitoring olib boramiz. Shu vegetatsiya boshlanish jarayonida mutaxassislarimiz chegara oldi hududlarga biriktirgan mutaxassislarimiz fitomonitoring olib boradi. Farruh, Toshkent yuksaroyidan o'tayotgan mahsulotlar necha kun karantinda olib qolinadi? Yaxshi savol berdingiz. Toshkent yuksaroyiga kelib tushgan, masalan, Rossiya davlatidan kelib tushgan qishloq xo'jaligi mahsulotini misol qilib aytadigan bo'lsa, u mahsulot tadbirkor tomonidan elektron tizim orqali bizga ariza berilganda, inspektorlar bu mahsulotni borib fitosanitar nazoratini tekshiradi albatta. Agar fitosanitar nazorati va tadbirkor tomonidan berilgan elektron hujjatlar, ya'ni Rossiya davlatidan kelgan fitosanitar sertifikati va UZDAV karantin inspeksiyasi tomonidan berilgan import qilish ruxsatnomasi mavjud bo'lsa, u elektron tizim orqali ko'rilib, darhol mahsulot rasmiylashtirib beriladi. Ya'ni import qilish o'ziga. Sizga aytib o'tdim boshida o'sha yuqori xavfga ega bo'lgan mahsulotlar. Bu mahsulotlardan belgilangan tarzda namunalar olib, laboratoriyaga topshiriladi va laboratoriyada 12 soatdan 24 soatgacha bo'lgan muddatda laboratoriya xulosasiga ko'ra, ya'ni mahsulot toza bo'lsa, o'sha joyini o'zida rasmiylashtirib beriladi. Agarda bordi-yu mahsulot zararlangan yoki kasallangan bo'ladigan bo'lsa, uni bartaraf etish yo'llari qidiriladi. Ya'ni uni brommetil, ya'ni fumigatsiya qilish yoki o'sha begona o'tlardan tozalash yo'llari qidirilib, mahsulot butkul tozalangandan keyin uni import qilishga ruxsat beriladi. Albatta, kasbiylar juda qiziq. Savollar ham ko'p, lekin berganimiz bilan vaqt bizga yetmay qoladi. Shu bois ayni nuqtada ko'rsatuvimizga yakun yasash fursati yetdi. Taklifimizga yo'q demasdan kelganingizlar uchun kattakon rahmat. Qadrli tomoshabinlar, bugun biz ko'rsatuvimizda o'simliklar karantini bo'yicha suhbat olib bordik va mutaxassislar Farruh Turg'unov hamda Ulug'bek Masharipovlar bizlarning savollarimizga to'la-to'kis imkon qadar javob berishga harakat qilishdi. Shuning bilan ko'rsatuvimizni bugungi soniga yakun yasaymiz. Ko'rsatuvni bevosita O'zbekiston Milliy matbuot markazida tasvirga oldik. Buning uchun markaz mutasaddilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Azizlar, eslatib o'tamiz, dushanbadan jumaga qadar kuniga 2 marta biz onlayn tarzda efirga chiqmoqdamiz. Mavzularimiz rang-barang, sizlarni qiziqtirishiga ishonamiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Omon bo'ling.